Atın ne mi? Nazar bu Do'smurod. Do'smurod. Ana viloyat elektr tarmog'i boshlig'i tumanlik glavniy injeneri bilan bugun uyinga svet qilib beradi. 7 oyga yaqin bugun svet ulamiga sababli men majbur bo'ldim ulashga-da, noqonuniy ulashga. Ruxsat ula bermagan uchun majbur bo'ldim keyingi yilda ana shu taraf akt tuzdi, yozdim, qo'l qo'ydim, haqiqatdan ham o'sha nimasi. Yana material olish niyatim bor, prosta pulim yo'q, shunga kreditga olishga yordam qilasizlar. Ne kerak kreditbay? Olib beramiz, 11 million ekan. Anaqada chiqadi El Holdingda. Shu yil bo'lam? Ye, shu yil emas. Ertaga bo'ladi. Rahmat kattakon. Bugun esa Do'stmurod Nazarovga va'da qilingan mototransport vositasi yetkazib berildi.